assalomu alaykum bugun sizlar bilan dомашhнiy burger tayyorlaymiz judayam mazali chiqadigan ham to'yimli bittasiga to'yasiz buning uchun ikki yuz millilitrda issiq sutimizga 2 osh qoshiq shakar 1 osh qoshiq droja solib droжni yaxshilab aralashtirib oshirishga qo'yib qo'yamiz дрожа ko'p chiib chiqadi xuddi mana shunaqa qilib o'n o'n besh minutda to'rt besh osh qoshiqda o'simlik yog'i yoki ya saryog' solamiz bitta dona tuxumni chaqib oqini xamirimizga sarig'ini esa bolchkamiz ustiga surish uchun olib qo'yamiz endi un solishni boshlaymiz oliy navli undan ishlatsanglar bolchkalar chiroyli bo'lib chiqadi orasiga yarim choy qoshiqda tuz solamiz va xamir qorishni boshlaymiz qo'lga yopishadiganroq yumshoq xamir bo'ladi xamirimiz qo'lga yopishmasligi uchun tayyor bo'lgandan keyin Qo'limiz ozgina o'simlik yog'ida yog'lab zuvalacha qilib olamiz xamirimizni va ustini yopib 1 soatga oshirishga qo'yib qo'yamiz xona haroratida oshirsanglar ham bo'ladi muzdek joyga qo'ysanglar ham yaxshi oshib chiqadi mana ustini yopib chetroqga olib qo'yamiz 1 soatdan keyin mana xamirimiz ko'tarilib chiqdi endi buni zuvalacha hosil qilib olamiz va kerakli bo'laklarga bo'lib yana zuvalacha qilamiz man to'rtga bo'ldim katta katta qilmoqchiman buni bemalol oltiga <coughs> yoki sakkizga bo'lishinglar ham mumkin mayda mayda qilsanlar burgerni zuvalachani qo'limiz bilan ozgina yoyib olamiz qalinroq qilib dumaloq shaklda qilib chiroyli qilib yoyamiz duxovka listimizga qo'yib stretch bilan ustini yopib olamiz va yana 15-20 yigirma minutga oshirishga qo'yib qo'yamiz mana oshib chiqdi ko'tarilib chiqdi endi bunga tuxumni sarig'ini suramiz ustiga kunjut sepib oldindan qizdirilgan gaz duxovkasida bir yuz yetmish bir yuz sakson gradusda o'n besh yigirma minut davomida pishirib olamiz va to'laligicha sovigandan keyin bemalol burger tayyorlashimiz mumkin judayam chiroyli bo'lib chiqdi mana ko'tarilib endi burgerimizni orasiga solish uchun tovuq go'shtini mayda mayda qilib to'rtburchak shaklda to'g'rab oldim xuddi shunaqa maydalikda to'g'rab oldim tavamga ozgina yog' solib qizdirib oldim va tovuq go'shtimizni solib o'rta olovda 8-10 minutga dimlab qo'yamiz dimlab dimlab pishirsak o'zini suvi bilan tezda pishib chiqadi o'zini rosa suvlari ko'p chiqib ketadi mana hech qanaqa suv quymaganman o'zini suvi yana bir ikki aralashtirib yana 5-6 minutga qo'yib qo'yamiz mana deyarli pishib chiqdi tovuqimiz. endi bunga ziravorlar sovoramiz paprika tuz murch achchiq qalampir solsanglar ham bo'ladi soyaviy sous soldim 1.5 osh qoshiqda chesnok bitta chesnokni mayda qilib to'g'rab uni ham soordim va bir choy qoshiqda asal solamiz yana ham boshqacha mazali qilib beradi buni ham aralashtirib oxirida bir choy qoshiq kunjut sepiordim va past olovga bir ikki minutga dimlab qo'yamiz mazalari bir biriga o'tib juda judayam mazali bo'lib chiqadi bu yoqda bitta kattaroq piyozimizni to'g'rab oldim va suv bilan achchig'ini ketkazish uchun yuvib tashladim endi bunga achchiq qalampir ko'kat va uksus quyib yaxshilab aralashtiramiz orasiga burgeri orasiga juda judayam mazali bo'lib chiqadi yanayam сочный mazali qilib beradi burger nonlarimizni o'rtasidan kesib orasiga salat barigi xohishga ko'ra salat bargi solib va go'shtlarimizni solib chiqamiz tayyorlagan piyozimizni ham solib bemalol tanavvur qilishimiz mumkin juda ham mazali chiqadigan burger albatta tayyorlab ko'ring sizlarga ham yoqadi deb o'ylayman hammaga yoqimli ishtaha